Qalaysizlar? Qalaysizlar? Sizlar Liderjon YouTube akkauntidasizlar. Bugun biz Craft'ni o'ynaymiz. Go! Biz mana shu qishloqda rivojlanib qolmoqchimiz, bilin. Sizlarga bu qishloq sudini mana ekranga chiqarib qo'ydim. Katta bo'lmasa bu qishloqni katta merini uyini tutamiz. Oyoq kiyim, qilich, to'rtta temir, uchta non, uchta tilla, ikkita olma. O, yaxshi, yaxshi. Bu qishloq yaxshi ekan. Endi bizga daraxt kerak, daraxt нормальный joydan daraxt olamiz. Bo'lmasa ketdi. Bu Craftsman o'yini kerak bo'lsa sizlar men Craftsman Games deb yozsanglar, bu o'yinni nomi chiqadi. Keyin ko'p videolaringizga qo'yaverasizlar. Bu kuchsiz telefonlar uchun, men bir kuchliroq telefon o'ynayapman. Bu daraxtlarni ko'chirib ketamiz, keyin taxtaga aylantirib bitta verstaga qo'yamiz, keyin cho'ki, madaniy tilda aytganda cho'kida. Masalan, endi yer tagiga qazib turib cobblestone olamiz, cobblestone. Cobblestone. Mana chiqdi ham o'zi cobblestone. Yana qanday allam-balodir bloklar chiqdi. Minecraft bilan Craftsmanni ulasa bo'ladi, bilsanglar agar, bilmaganlar uchun aytib o'tyapman. Minecraft bilan Craftsman mutlaqo ulanadi. Faqatgina grafikalari farq qilishi mumkin, lekin o'zi просто ulanadi. Ishonmasanglar, ulab ham ko'ringlar. Tashqariga chiqib ketamiz. Endi bizga bitta bolta kerak bo'ladi. Biz shoxtaga ham kelib oldik. O'zi temir bor ekan. Bu shaxtadan ketsak, ilkina ketamiz. Temir olaylik, ketamiz. Yana birorta shaxta paxta topib qolarmiz. Bitta temir yaxshi. Ketdi bo'lmasa. Go, do'stlar. Ketdi shaxta qidirib. Shu yerlarda shaxta bo'lsa kerak. Bor ekan. Bu maydaga o'xshayapti. Mana shaxta. Voy, voy, sal qolishga bitta qoldi. Ana temir. Yo'q, bular yana temir. Loot qilib chiqamiz bo'lmasa-ku, do'stlar. O, mana yerda ham bor ekan temir, bittami deyman o'zi. Bitta ekan, bitta ekan, ha, do'stlar. Bormikin temir bu yerda ham? Bor ekan, bor ekan. Yo'q ekan, temir. O, lekin voy! Do'stlar, pastga tushaylikchi. Ko'mir, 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 ko'mir hammasini loot qilish kerak. O'sha ko'mir birinchi o'rinda kerak. Nimaga deganda torch yasashga, keyin pechkada temirlarni pishirishga. Lava yetsa kerak shuncha. O, lava temirlar bor. O, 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 o. Endi ketdik. Sakrab, sakrab. Suv. Suv, suv, suv. Bu yerdan suv oqizib ketishi mumkin. Shuning uchun redstone beramiz. Sekin, sekin. O, temir. Temir, temir, temir. Temir. O, lava. Yo'q. Блин, sog' qolishiga qipti qoldi-yu. Bitta bo'lmasam, do'stlar. Yo'q. Bu yoqda nima bor? Temirlarni olib ketaylik. O, lava ko'li bor ekan u yoqda. Ha, lava ko'li ekan. O, qanday yaxshi, блин. Lava ko'li emas ekan, tilla ham bor ekan. Yo'q, lava bor ekan, блин. Lava bor ekan. O, sal qolmasa tushib ketardi, do'stlar. Sal qolmasa tushib ketardi. Tillalarni olamiz. Boshida ulardan golden apple. Hech balo yo'q. Bu yoqda tilla. Yaxshi, yaxshi. Yo'q, tillani orqasidan temir, блин. Qanaqa vaqti? Hop. Давай, давай, давай. Hop. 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 Yana bor ekan. Diamond qidiramiz, do'stlar. Yana bir gap, do'stlar. Bizga yangi kanal ochdim, do'stlar. Iltimos, sizlardan endigina ikkita obunachi bo'ldi. Bu kanalda strimlar, qiziq videolar bo'ladi. Mendan qaytmasam vaqtim qilsin sizlarga, do'stlar. Kuzatib boring. Qiziq qiziq kontentlar. Voy, блин, chop, chop, chop suvga. Yo'q, lavaga, voy, sal qoldi ya, блин. Do'stlar, iltimos, obuna bo'lib kuzatinglar. Strimlar ham bo'ladi bu yerda, bu kanalda. Aniqrog'i, блин. Adashib ketyapman. Yana bizning gruppamiz ham bor. Qo'shilaman deganlar menga kommentda yozsin, nomerini qoldirsin. Men kattamizdan so'rab, keyin qo'shaveraman sizlarni. Yana bir Shayx Play kanaliga ham obuna bo'linglar. Hozir men sizlarga chiqaraman. Videoni oxirlarida chiqaraman, do'stlar. Просто hozir yoki hozir chiqarib qo'yaveraman, do'stlar. Mana ko'ringlar, ko'rishlaring mumkin. Voy, блин, gravel bosib qoldi. Voy, блин, gravellarni buzamiz, блин. Voy, блин, do'stlar, bu videoni montaj qilish ham, boshqa qilish ham juda ko'p vaqtimiz ketadi. O'zinglar bilasizlar, video chiqaradiganlar necha soatlab vaqtinglar ketadi. Shuni qadrlanglar. Qizlar stream qilsa, lekin bir oydami, 2 oydami stream qilsa har kuni ular bemalol 100 k bo'lib olardi. O, ana yoqda lava ko'li bor ekan. Do'stlar, iltimos, obuna bo'linglar. Bizni kanalimizni rivojlantiraylik. Iltimos sizlardan, do'stlar. Yana bir gap, Draconic Uz, uni ham mana chiqarib qo'ydim, do'stlar. Mana shu kanalga ham obuna bo'linglar. Yaqinda 100 ta bo'ldi. Buni endi 100 k qilamiz, do'stlar. Iltimos sizlardan obuna bo'linglar. Bu yerda katta lava ko'llar, men nimalar bor. Temir bor ekan, temirga tegishmaymiz baribir. Bizda ko'p bunaqa temirlardan. Nima qilsak ekan? Bu tomonga boramizmi? Boramiz, boramiz shu tomondan. Suv bor ekan, do'stlar. Nima qilsak? O, suvga tushdik. Yaxshi. Xo'sh. Nima qilsak bo'lar ekan? Diamond qidiramiz, diamond. Bunaqa katta ko'llarda diamond bo'lish juda katta ehtimol bilan bo'ladi, adashmasam. Asta sekinlik bilan qo'yib, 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 qo'yib chiqaveramiz, do'stlar. Xo'sh. Xo'sh. Diamond chiqsa ekan, блин. Tosh kerak bizga. Dirt bor ekan, dirtdan foydalanamiz bo'lmasam. Oh. Do'stlar, qanaqa video olay? O'zlaring kommentariyada yozinglar. O, блин. Boya nima deyotgandim? Xo'sh. Yo, diamond, do'stlar, diamond. Давай, hammasini loot qilamiz. Loot qilamiz. Bu yerda bitta ham qolmasligi kerak. Bu yerda juda ham ko'p ekan, do'stlar. Voy, блять. Блять, zo'r-ku, блять. Voy. Nechta chiqarkin a, do'stlar? Hozir ko'ramiz. Agar, do'stlar, sizlar meni u 17 ta ekan qo'yib olgan deb o'ylasalar, men qo'yib olganim yo'q. Masalan, o'zlaringda ham video olayotganlaringda tasodifan chiqib qolsa, lekin baribir sizlar ham aytsalaring ishonmasa, baribir alam qiladi-yu. Mayli, endi bu yerga resurslar yasaymiz, do'stlar. Mayli, endi kiyim yasaymiz, kiyim. Kiyimlar ham, броня ham kerak bizga. Va resurslarimizni to'g'irlab olaylik. Bolta, qilich, bularni olamiz. Блин. Блин. Hozir endi bizga nimaga ketarkan? Xo'sh, biz nima yasasak bo'larkan, a? Do'stlar, sal grippman, uzr. Ha, bo'ldi. Bitta kiyim va bitta bosh kiyim yasaymiz. O, ana, zo'r bo'ldi. Endi olgan temirlarimizni eritib chiqamiz, do'stlar, pechka yasab. Xo'sh. Ketdik, bo'lmasa bitta bu nima ekan? Qazib ko'raylikchi. Gravel ekan, gravel. Qancha yo'l bosib topdim shuncha narsani. Men o'zi bu yerga nimaga kelganman? Tosh kavlash uchun kelgandim, do'stlar. Tasodifan chiqib qoldi lekin. Xo'p, to'rtta pechka yasaymiz. To'rtta. Yana bitta, yana bitta. Yana bitta yasaymiz, блин. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, kuzatib boringlar. Bu kanalda juda qiziq-qiziq kontentlar chiqaraman. Sizga yoqadi, do'stlar. 10 ta 10 tadan qo'yib chiqsa, shunda to'g'ri bo'ladi. 9 ta, bitta qo'shamiz, 10 ta. Xo'sh, hammasiga shu tarzda qo'yib chiqaveramiz bo'lmasa, do'stlar, блин. Xo'sh. 10 ta, 10 ta. Bunga 10 tani solamiz. Tagiga ko'mirdan bunga ikkita, uchta soldik hozir bunga. Bunga ikkita solamiz. Mayli, bunga ham uchta, nari yana bittasiga boshqacha solamiz. Bu yerga ikkita, narigisiga bitta. Xo'p, do'stlar, блин. Блин, redstonelarni ham olamiz. Biz kelajakda hali juda katta fermalar qilamiz. Buni ikkinchi qismida faqat, do'stlar. Do'stlar, ma'lum bir sabablarga ko'ra men ozgina videoni olib to'xtataman hozir o'zi. Kecham tushib qolyapti. Choy ham ichishim kerak, do'stlar. Блин, buni xo'sh. Pishishini kutamiz bo'lmasa, do'stlar. Nima yasak bo'ladi bu yerda? O, mana bizda bitta ishton yasaymiz, keyin bitta kiyim yasasak bo'ladi, yetadi keyin. Hozir nechta bo'ladi? Блин. Bizda nechta? Sakkizta yetadi. Bitta nimcha yasaymiz. Buni ham kiyib olamiz. Ana, endi biz zo'r odammiz. Xo'p, do'stlar. Hammaga xayr, do'stlar, salomat bo'linglar. Sizlar Liderjon akkauntida edinglar.